Diqqat diqqat, dollarning rasmiy kursi shiddat bilan o'sib bormoqda. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun like va podpisasta tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank 14-martdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra AQSh dollarining rasmiy kursi 40.70 so'mga oshib, diqqat qiling, 10.998 so'mni tashkil qildi. Yevro esa tushdi, 31.26 so'mga tushib, 12.062 so'm bo'ldi. Rossiya rubli biroz oshdi, 2.77 so'mga ko'tarilib, 94.79 so'm bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bugun ayrim banklarda dollar sotish kursi 11.000 so'mdan oshdi.